Ishlarim ham yurishmayapti. Yandeks qilmaymi o'lay. O'lay. Заказ tushdi. Uyimda 50 million pulim bor. Kreditga bir Cobalt olveraman. Ketdim. Ha, Cobalt ham oldik kreditga. Endi Yandexni bosamiz. Заказ tushdi. Mana Yandexni bosamiz. Kuniga 600 ming, 700 ming topaveramiz endi. Allo. Siz заказ qilolmaydingiz? 17-kvartal. Ha, bo'ldi, bordim mana 5 minut bo'ldi. Xo'p. Давай. Jiguli, Jiguli. Mashina haydash oson ekan. Ana. Братан turibdi. Assalomu alaykum aka, menga kel. Ha, sizga kelavering, kelavering, o'tiring, o'tiring. O'rtoq, mana borolman, taksiga mindim. Aka, men buni o'chirib qo'y, yoqmayapti hozir. Sal shoshilyotgandim. Yoqmayapti achilik. Bo'ldi. O'chiring, mana buni yoqmayapti. Bo'ldi. Tezlachi. O'chirdim. Ha, o'rtoq, bilib turibman, meni kutib turganingni. Aka, tezroq haydal, iltimos, tez shoshilyapman. Asamga tegma, o'zi birinchi haydashim mashinani. Asamga tegma, miyamda emas. Xo'p, gazni bosing, gazni pedalni olmang. Bosolman mana. Voy aka, sekinroq haydang, men hali uylanmaganman. Uldama menga, uldama. O'zing qattiq hayda deding. Bor tush, bor yo'qol, bor tush, bor Yo'q, tush. xo'p, aka, Bor sal tush. sekinroq haydavering. Tush! Aka, ani qo'shiq qo'yib qo'ying. Ah kakaya jinchina degan qo'shiq bor. Ana. Shuni eshitamiz. Buni aka, aytganimni qiling, bo'lmasa yulduzcha bosmayman. Gapimni eshit. Ana eshitib ko'ryapsanmi? Ha? Och. Ochdim. Yo'qol! Xo'p, aka, uzr.